BYD One Up Smart, birinchi pozitsiya. Avtopilot, hamma bor, автопарковка, 400 ta yuradigani, nomer taqilgan, tayyor. Hozir buni nasiya savdoga bo'lib to'lash jadvalini hozir sizlar bilan ko'rsatib o'tamiz, sizlar bilan ma'lumot almashamiz. Xo'p, endi mashinada o'tirib sizlar bilan Yuan Up'ni xarakteristikasi va uni jadvalini ko'rib chiqamiz. Hop, Telegram kanalimizga joylaganmiz. Mana shu jadvali Yuan Up'ni. Xo'p. Mana ko'rib turganingizdek, mashinani boshlang'ich narxi 21 ming bo'ladi. Naqd pul bilan kelsanglar, 21 bilan olishinglar mumkin. Mana ko'rinayotgan bo'lsa. Xo'p, bu o'zini narxi. Bu boshlang'ich narxi, boshlang'ich to'lov 4200. 4200 to'lagan holatda 3 oydan to 16 oygacha olishinglar mumkin. 3 oydan 16 oygacha. Yillik ustamasi 20%. Mana 20% bo'ladi. O'sha 20% ustama, har yilga 20% qo'shiladi. Boshida shartnomada o'sha keltiriladi. Endi agar 3 yillik oladigan bo'lsak, 4200 to'lagan bo'lsak, oyiga 747 dan to'g'ri keladi. Qolgan summa 16 800 bo'ladi. Xo'p, endi qo'shilgan summa mana shu 21 mingga mana shu qo'shilib qoladi. 3 yil davomida 10 080 dollar. O'zi asli 21 ming bo'lsa, mashina 20% bilan 3 yilga 10 080, ya'ni 20% har yilga 1, 2, 3, 3 yilga 60 bo'ladi. Yiliga 20 bo'ladi. Shuning uchun 10 080 qo'shiladi. Xo'p, bu to'lash kerak bo'lgan summa bo'ladi 26 880, ya'ni 4200 to'lagan bo'lasiz. Umumiy summa 31 080 bo'ladi. Ya'ni 21 ming mashinani narxi, 10 080 qo'shilgan, jami bo'lib 31 080. Qolgan oylarga ham xuddi shu. Mana 3 oyga oylik to'lov 5800 dan bo'lsa, 16 800 qolgan summa bo'ladi. Mana 840 qo'shilgan summa dollar, to'lash kerak bo'lgan 17 600. 21 ga 840 ni qo'shsak, 21 840, 20% qo'yilgan holatida. Mana bir yilga hisoblasak, agar 21 minglik bo'lsa, 4200 to'ladingiz, bir yilga 1680 oyiga, har oyida bo'ladi, har oyida to'lov bo'ladi 1680 dan, 12 oy to'lab boriladi. Ustiga qo'shilgan summa 3360 bo'ladi. 21 mingga shuni qo'shib qo'ysak, 24 ming. Mana jadvalda 24 360. Mana jadvalni o'rganib oldik. Mana shu bilan hisoblab chiqiladi. 24 ga shu holat bo'ladi, 24 oyga, ya'ni 2 yilga 980 dollarni, oyiga 6000 qo'shiladi, 6720, jami bo'lib 27 720 bo'ladi. Eng maksimumi shu 36 oy, ya'ni 3 yil, 747 dan to'g'ri keladi. 10 080, to'lash kerak bo'lgan 26 880, jami bo'lib mashinani narxi 31 080 ga aylanadi. Bu yerda tushunadigan narsamiz, demak, bu firmada shunaqa qilib berilyapti. Endi bizni o'zimizni mahalliy bozorlarda mana bu ko'rsatkich, mana shu ko'rsatkich 25 Toshkentda, agar Andijon vodiyda bo'lsa, 30 bo'ladi. Ya'ni 30%, 20%, 25% nasiya savdo chiqarilyapti. Hop, boshqa рассрочка to'lov, kreditlar boshqacharoq chiqadi. Endi uni taqqoslab ko'rasizlar. Lekin hozirda bu firmada shunday, shu jadval bilan Yuan Up chiqadi. Mana ko'rganinglar bo'lsa, shu men boricha tushuntirib berdim. Yuan Upni birinchi pozitsiya, 400 yuradigan versiyasini hisobladik. Smartini автопарковка, avtopilot, адаптивный круиз-контроль, shunga o'xshagan narsalari bor. Ya'ni 12 ta kamerasi bor, 360 kamera bor, lyuki bor. Xullas, maksimal nimalari yaxshi, boshqa mashinaga nisbatan yaxshi jihozlangan, elektronikasi ham va boshqa jihatlari ham yaxshi. Xo'p, kelsanglar, hozir shu variantda mashina tayyor turibdi. Shu fevral oyini, 2026 yilgi fevral oyiga bu mashinalar tayyor, sotuvda. Bitta pasport bilan kelasizlar. Pasport bilan kelib turib, shu yerda hujjatlar, shartnoma tuziladi. Shartnoma tuzib, firma o'zi shartnomasini siz bilan o'zaro shartnoma qilgandan keyin sizga mashinani chiqarib beradi. Nomer taqilgan, tayyor, olib ketaverasiz. Har oyida путёвка beriladi. Bular nomida, firmani nomida turadi mashina. Shu bilan to uzib olguncha sizni nomingizga o'tkazib beriladi. Bundan oldin bu firma Hongqi EQM5 mashinalarni chiqargan. 2 yildan beri faoliyat yurityapti shu yerda, Indeks mashina bozorida. Bu firma katta firma, Xitoy firmasi hisoblanadi. O'zlari olib kelishadi, o'zlari modellarni o'zlari olib kelib, o'zlari shunaqa qilib sotishadi. Murojaat qilishinglar mumkin yoki bizni kanalimiz bor, mana shu kanal, El Mobil Jihoz kanali. Shu yerda nima qilishinglar mumkin. Mana nikimiz, agar nima qilolmasa, El Mobil, kichikcha El Mobil Jihoz deb kirsanglar bo'ladi. Shu kanal bizniki. Shu yerga kirsanglar, Telegram kanalimiz. Misol, musofir bo'lib yurgan birodarlarimiz bor, akalarimiz, ukalarimiz, shu yerdan turib savdo qilishinglar imkoniyatinglar ham bor. Shu kanal orqali kirsanglar, Telegram orqali bog'lanaveramiz. Telefon raqamlarimiz mana bu yerda yozib qoldirilgan o'zi tagida. Yo'q, mana 92 010 69 26. Ismim Jasur. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Hozir biz Indeks bozorida turibmiz. Mana shu yerda men faoliyat yuritaman, ya'ni mashinalarni kanalga qo'yib, YouTube kanaliga qo'yib, reklama qilib, sotishga yordamlashaman, ya'ni brokerman. Shu yerda mana mashinalar ko'p, hozir atroflaridan ko'rsatib qo'yaman. Indeks bozorida bu yerda naqd sotadiganlar o'ta ko'p naqdga. Endi hozir ko'proq xitoyliklar kelgan. Mana atrofimda aylanasiga mashinalar bor. Hozirgi kundagi mashhur modellar hammasi bor. Shu kanalga murojaat qilsanglar, shu orqali yozishamiz. El Mobil Jihoz, men telefon raqamim shu, ya'ni YouTube kanaliga ham qo'yib qo'yaman. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Qanaqa model kerak bo'lsa, aloqa o'rnatib, sizlarga o'sha to'g'risida batafsil ma'lumot beraveramiz. Mana bu yerda ro'paramizda Xiaomi turibdi, Aito M7, mana Zeekr, mana bu ro'paramizdagi Zeekr 9X modellari bor, hammasi bor. Shu yerda boricha modellarni xarakteristikasini, sizga qiziqtirgan mashinalarni topishga men yordamlashaman. Hozir bizda shu mashina shu holatda bo'lganligi uchun shu jadvalini tushuntirib, sizlarga e'lon qilib qo'ydim. Alloh nasib qilsa, yaxshi kuninglarda shu mashinalar xizmat qilsin. Niyat qilgan bo'lsanglar, albatta Alloh yetkazsin. Bemalol murojaat qilaveringlar, doim xizmatinglardamiz. Telefon raqamimiz doim ishlaydi, 24/7. Telegram ham doim ishlaydi, bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Assalomu alaykum.